Assalomu alaykum qadirdonlar. Sizlar bilan to'g'ri aloqada. Bugun Bitcoin analiz qilamiz. Mana buni yoqib qo'yaman. Xo'p, telefonda analiz qilamiz. Juda ko'pchilik aytishadi, telefonda analiz qilsa bo'ladimi deb. Marhamat, hozir telefonda analiz qilamiz. Birinchi o'rinda time frame almashtiramiz. 15 minutda turibdi. Bir kunlik almashtiramiz va ko'ramiz. Men o'zimdagi mana bu indikatorlarni o'chirib qo'yay, shu tomonga xalal bermaslik uchun. Umuman ko'ryapmiz, mana bu yerda e'tibor bersangizlar, mana bunday holat bo'lgan, ya'ni M harfi desak ham bo'ladi, mana bu retest bo'lib pastga tushib ketish ehtimoli bor. Kattaroq desak ham bo'ladi, ammo undan keyin e'tibor bering, flotaviy zonaga kirib qolgan. Ya'ni kim hozirda mana bu yerda uravn sopravstvenyamiz, uravn poddershkamiz bor. Tepaga chiqdi. Mana bunday holat bo'ldi, endi sekinlik bilan ko'tarilyapti. Agar mana bunday holat deb uch o'chak deb oladigan bo'lsak, o'sha qaytishi kerak degani, mana marhamat ko'rishingiz mumkin bo'lgan holat. Mana bu va mana bu nima degani, keldi, pastga tushdi, tepaga, pastga, yana tepaga. Mana bu yerdan pastga tushib ketishi kerakligini ko'rishimiz mumkin, ammo primoy tortadigan bo'lsak, mana bu uch burchakda mana bunaqa bo'lishi kerak edi. Ammo uch burchakni sal qiyaroq varianti desak ham bo'ladi. Mana bunayroq varianti, bu prosta bormasdan turib atkat bo'ldi, sababi mana bu yerda ham uravn sopravstvenyamiz bor, srednyo oblastilik. Hozircha bir kunlik time frame da biz, endi esa 4 soatlikka o'tamiz. Nimaga kattadan kichikka qarab kelaman? Aynan trend zonalarini bilish uchun va umuman bozor harakati qanaqa ketayotganligini bilish uchun. Xo'p, mana bu yerda ko'rib turibmiz. Urven poddershkamiz bor. Mana bu yerdan e'tibor bering, buni tortadigan bo'lsak, bir nechta qaytish kuchlari bo'lgan. Mana bu, mana bu ложный пробитие bo'lgan. Mana bu yer ham xuddi shunday holatda ложный пробитие bo'lib qaytgan va hozirda narximiz ham shu yerda. Mana bunday ложный пробитие. Agar to'g'ri tortadigan bo'lsak, mana ko'rib turibsizlar. Mana shunday holatda bo'ladi. Aynan mana bu narx hozir shu yerda. Xo'p. Endi esa yana ham yaqinroq qilishimiz kerak bo'ladi va narxni o'zgincha bo'lsa ham tushunishimiz uchun endi esa time frame'larni 2 soatga almashtiramiz. 2 soat, marhamat, 2 soat. Xo'p, doimgidek, pastda uravn poddershkamiz, mana bu yerdagi lokalni oblastimiz maksimal mana bu yergacha kelishi mumkin narx. Agar keladigan bo'lsa, mana bu yerdan sekin pastga qaytadi yoki buzadigan bo'lsa, retest qilib yuqoriga ketishi mumkin ehtimoli bor. Endi esa 1 soatlikka o'tsak, 1 soatlikka o'tadigan bo'lsak, jonoqa katta qarash shartimiz. Ozgincha o'zimga yaqinroq qo'yib olaman. Xo'p, umuman olganda trendimiz yuqoriga tomon ketyapti deylik, narximiz. Xo'p, mana bu yerdagi lokal oblastimizni buzib o'tdi, egri chizdim. Xo'p, mana bu yerda lokal oblastimiz bor deylik, shuni buzib o'tdi. Mana bu yerda uravn poddershkamiz, mana bu yerda asosiy uravn poddershkamiz bor. Xo'p, mana bu yerda ham ozgina kuch bo'lgan, unaqa kuchli bo'lmagan, chunki mana bu yerda e'tibor bersangiz, buzib o'tilgan bittada. Xo'p, undan keyin mana bu qarshilik kuchi bo'lib bizga xizmat qildi. Bu ham bir marta keldi, qaytdi, ikkinchi marta keldi, qaytdi, uchinchi va to'rtinchi marta qaytdi va beshinchi marta buzib o'tdi. Demak, bu zonamiz juda ham zo'r zona desak ham bo'ladi, ana shu zonani. Agarda narximiz mana bu yerdan yuqoridan pastga tomon qaytadigan bo'lsa, mana bu yerda tepaga qarab qaytarishga kuchi bor degani, bu zona anchagina kuchli zonaga o'xshatdi, chunki e'tibor bering, bir necha marta qaytarib yuborgan narxni. Xo'p, hozirda yuqori tomon ketmoqda. Ana endi 15 minutlik time frame ga o'tamiz.
svechalarimizga va obyomlarga endi e'tibor berishni boshlaymiz. E'tibor bering, har bitta impulsda, mana bu yerdagi impulsda, mana impulsli obyomlar hosil bo'lgan. Demak, ozgina bilan orasidagi vaqtniga e'tibor beradigan bo'lsak, ya'ni adashmasam, mana shu atroflarda yana bitta impuls bo'lishi kerak. Yoki yuqoriga tomon yoki pastga tomon. Endi umuman olganda o'rta holatda deb hisoblaydigan bo'lsak, ma'lum yangiliklar vaqti bo'lib qolganligi uchun e'tibor bering, mana bu yerdagi impuls kattaligi ham kattalashib borgan. Va bundan tashqari trendimiz yuqori tomon ketyapti 15 minutlikda. Rahmat, zo'r vaqtingiz bilan yozib qoldingiz. Xo'p, endi esa belgilaymiz. Mana bu yerda bizning urgen сопротивлениямиз bor edi. Endi bu bizga urgen поддержка bo'lib xizmat qiladi. Xo'p, mana bu yerda bizning lokalni oblastimiz bo'lgan. Zo'r emas, ozgincha bo'lgan, chunki to'xtanishlar soni bor mana bu yerda, mana bu yerda, mana bu yerda e'tibor bersangiz. Va mana bu yerda ham xo'p. Narximizga ketyapti. Endi 5 minutlikka o'tamiz. Ha, 5 minutlikda e'tibor bering, narxlarimiz bir nechta soat mana bunday holatda bo'lgan, ya'ni inflyatsiya desak ham bo'ladi. Mana bu yerda ham xuddi shunday holat, mana bu yerda ham xuddi shunday holatlar kuzatilgan. Ya'ni kim sust bo'lgan, e'tibor bering, boy ko'rsatib o'tgan joyim. Impuls bo'lgan joylar mana. Impuls bo'lgan joylarda nima desam bo'ladi? Живой, desek, tirik desek ham bo'ladi. Mana bu yerda narxni ko'rasizlar. Yuqoriga tepaga chiqish jarayoni bo'lgan, shu holda obyomlar ham katta shu holatda. Shuni hisobiga bu holat bo'lgan, ammo mana bu yerlarda e'tibor bering, bir xil ohangda ketgan va mana obyomlar ozgincha kuchliroq bo'lganligi uchun yuqoriga tomon intilgan. Mana bu yerda ham xuddi shunday holat, mana obyom. Qolgan holatlarda qarang, obyomlarimiz juda ham kichkina, juda ham, ya'ni xuddiki yo'q hisobi. Obyom nima? Obyom haqida bir nechta videorolik olganman. Tarixda yoki playlistlardan kirib ko'rishingiz mumkin obyomlar haqida. Agar sizlarga qiziq bo'lsa, obyomlar haqida nima uchun obyomlarga aynan mana bu narsalarga e'tibor berganimni sizlarga ham aytib o'tib alohida yana bitta videorolik ishlayman. Polni obzor obyomlar haqida. Hozircha faqat Bitcoin haqida qilamiz. Xo'p. Umuman olib qaraydigan bo'lsak, xo'p, Astralkan olaman va mana bunday holat qilaman. Uchburchak simon desak ham bo'ladi, mana bu yerda uchburchak simon bo'lib qoldi. Narximizga e'tibor beradigan bo'lsak, mana bunday holat. Agarda mana bu yerdan boshlasak, uchburchak simon bo'lib ketyapti. Bu clean deyiladi. Agar yuqoriga tomon intilib ketayotgan bo'lsa, cleanimiz, demak narximiz pastga ketishi mumkinligini anglatadi. Sababi aynan sotib oluvchilarning kuchi kamayayotganligini ko'rsatib beradi. Agarda klinimiz pastga tomon ketayotgan bo'lsa, demakki sotuvchilarning kuchi kamayib ketyapti. Keyinchalik narximiz yuqoriga ketishi mumkinligini ko'rsatadi. Hozirda bizda klinimiz prost uchburchak bo'lib qolgan, pastdan kelgan, demak, ular taxminlarga asosan yuqoriga ketishi mumkin, chunki mana bu yerda va mana bu yerda e'tibor bersak, mana bunday holat bo'lmoqda. Ammo bu yerda hozir ikki xil struktura aytsam bo'ladi. Xo'p, birinchidan, agar yuqoridan kelgan taqdirda mana bu yerdagi urgin поддержкамизга birinchi marta kuch keldi, qaytdi, ikkinchi marta yana kuch keldi. Bu deganda mana bu yerdagi kuch mana bu yerga keldi degani. Xo'p, bu yana bir marta keldi, ya'ni qaytib keldi. Demak, bu yerdagi kuch mana bu yerga keldi, mana bu yerdagi ham bu yoqqa o'tdi degani. Vasta sekinlik bilan e'tibor bersam, bersak kamayib ketmoqda kuchi. Shuni hisobiga bu aynan mana bu yerdagi oblastni buzib o'tish ehtimol koeffitsientini yuqoriroq qiladi. Ya'ni kim yuqoriroq koeffitsientda bu yerni buzib o'tishi mumkin degan bizga xulosani chiqarib beradi. Undan tashqari, agarda biz buni clean deydigan bo'lsak, umuman olganda mana bunday holat bo'ladi va mana bunday holat. Ya'ni kim klinda doim mana shunday kichrayib, asosiyikilik bilan keladi. Bu ham uchburchakka o'xshagan holat. Boya aytib o'tganimdek, agar yuqoriga tomon intilgan bo'lsa, demak, sotib oluvchilarning kuchi kamaygan, narx keyinchalik pastga tushish ehtimoli juda katta degani. Agarda
pastga tomon intilgan bo'lsa, demak sotuvchilar kuch kamaygan, narximiz tepaga ketish ehtimoli juda ham katta bo'ladi degani. Asosiysi kutishimiz kerak, chunki bu bozor va undan tashqari e'tibor bering, aynan svechalarimiz, shamlarimizning orasida ochiqliklar juda ham ko'p, mana ko'rib turibsizlar. Qani siz. Marhamat, ochiqliklar juda ham ko'p, mana birdaniga boshqa tomonga ochilib ketib qolgan joylari. Pashta har bitta svechamizning orasida kuzatishimiz mumkin bo'lgan, mana siraz ochilmagan. Ya'ni svechamizni mana bunday tashkil etgandan keyin, yoki agar tepaga bo'lsa mana bunday holatda, agar pastga ketsa mana bunday holatda tuzilishi kerak svechalar. Xo'p. Bu yerda esa e'tibor bering, bir-biroviga ulanmagan. Ba'zilari o'rtasidan, ba'zilari esa juda ham uzoq joylardan mana ochilib ketgan mana bunday holatlar. Har bitta svechada bor. Xo'p, bu nimadan dalolat beradi? Hozirda Bitcoin juda ham kamchilik savdo qotdi Bitcoinda va aynan kimdir savdo qilsa ham sal ko'proq, krupniroq savdo qilishga harakat qilyapti. Bittada, shuni hisobiga birdaniga impulslar, birdaniga hamdaq orasi ochilib qolishlar kuzatilmoqda. Xo'p, bugun men sizlarga Bitcoin haqida ma'lumot berdim. Bu analiz qildik. Keyinchalik bu 5 minutlik edi. Mana fikrim bo'yicha to'g'risi aytadigan bo'lsam, bir kunlikka o'tadigan bo'lsak, Bitcoin asta-sekinlik bilan bitta yana atkat bo'lib, undan keyin yuqoriga ko'tarilishi kerak. Chunki men berdim mana zona sopportivleni oldinroq tuzganman. Aynan mana bu yerdagi zonada bir analiz qilgandim. Yuqori ketishi aniq edi, chunki mana bu yerda uje retest bo'lganligini his qilgandim. E'tibor bering, bir marta kelib retest bo'ldi va yuqoriga ketdi. Xuddi shunday holatda men bir analiz qilish maqsadida naq qilgandim. Bu eski liniyalar turibdi hali ham. Pastga tushish ehtimoli birinchi sababi bu M hosil bo'lgani. Keling, masga ko'rsatam mana. Mana bu yerdagi M hosil bo'lgani retest sifatida mana pastga tushdi uje. Bu birinchi sabab, uje tushdi. Ikkinchisi yana bitta sababi mamda holat bo'lib, mana bu yerni ham yana buzib o'tishi mumkin deb o'ylayman va mana bu yerda kelganda uje yana bitta atkat bo'lib, keyin yuqoriga ketish ehtimoli bor. Yo'q emas, chunki nimaga deganda mana bu yerda uje kelib o'tdi. Agar ozgincha ketsa, keyin yana yuqoriga o'tishi mumkin, agarda mana bu yerni yangilaydigan bo'lsa. Hay-hayimiz ana. Xo'p, xuddi shunday holat. Agarda shunga o'xshagan videolar yana ham ko'rishni xohlasanglar, albatta kommentariya qoldiringlar. Qaysi valyutni parada yoki nimani analiz qilishimni ham bemalol qo'yib qo'ysanglar kommentariyada, keyingi videorolikda aynan o'shani analiz qilib beraman. Va undan tashqari podpisatsiya qilish va like bosish esingizdan chiqmasin. Sizlar bilan to'g'ri aloqada edim.